Anası. Hazır. Vay. Nədəsi? Gildizmi? İşləriniz nə oldu? Surushtiruv tugadimi? Salam beriş, isimden çıktı. Assalamu aleyküm, dedesi yaxşı geldiniz mi? Aleyküm assalam. Yok, hali devam edeyim. Başlıkları yiyen pullu hesabım turluyum. Başımam açıp gitti. Benimce başlığımızda koşun beni hem işten alışsa gerek. Aha. Nefasiz şamal uçursun ha. Tövbe deyin, estağfurullah deyin. Yemegen somsayızge. Qandoq qilib to'laysiz? Bu gal teriy ishni sen tushunmaysan. Kemaga tushgan joni bir pul yeysanmi, yemaysanmi? Baribir javobgar odam bo'lib qolasan. Mana shu nafsi o'pqonlari deb ishim chiganlashib yotibdi. Bilsin shu falokat. Qayerdan chiqdi o'zi? Shu Sodiq deganlarni yozmasdan burib og'zi burni moylab qo'yishmasmidi shu boshliqlaringiz? Ha bilmasmidi? Shu odam shunaqaligini. Sodi u noy emaslardan. Mayli, birga bo'lar. Akam yaxshimi? Yaxshi. Sizni so'rayverib bezor qilib tashadilar. Voy, asablarim tamom bo'ldi. Bo'ldi, kelganimdan video o'yinni boshlamagin. Nima qilsin endi? Zerkadilar. So'raydilar. Nega aytganini qilmaysiz dadasi? Axir hammamizga yaxshi bo'ladi-ku. Senga bu haqda boshqa gapirmagin deganman. Bo'lsa og'zingni yum. Xudoga shukr qil. O'zini o'zi eplab yuribdi. Senga og'irligi tushayotgani yo'q. Ertalab chiqib, kech qaytib kelsangiz. Qayerdan bilasiz ro'zg'orda? Nima bo'layotganini, ha? Hech narsani bilmasangiz. Bo'ldi dedi. Kim o? Zeyniddin, sen misin? Ben ki. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Yaxşı otursun. Yaxşı, yaxşı. Özün işlerin kalay. İş köp, aka. Biraz çarçadı. Karaçı. Başarı darman. Tugab qopti uka. Ishing sal kamaydimi, Zayniddin? Nima edi, tinchlikmi? Shaharga ko'z kasalxonasiga borib kelsak. Ko'zimga qum tiqilganday achishib boshim og'ritdan chidolmayapti. Albatta boramiz aka, faqat shu kunlarda ozgina ishim ko'p. Nima, ana ko'zingizga tomizadigan dori tugadimi? Bor. Ha, unda o'sha doridan tomizib turing. Borganingiz bilan nima derdi? Shifokor yana o'sha
tomizga dorilarda yozib beradi. Ko'zimning bosimi kuchayganga o'xshaymadi deyman-da. Aka, qo'ying, doktor bo'lib olmang. O'zingizdan qolar gap yo'q, aka. Endi taqdirga tan berish kerak. Olbormagan joyim qolmadi. Har bir ko'rsatgandan foyda yo'qmikan deyman-da. Endi qo'l oyog'ingiz bo'lib yurib turganingizga shukr qilsangiz bo'ladi aka. Ha, yurolmay yotib qolganlar qancha shipka termilib. Men dorizdan olib kelib beraman. Boshqa dorizdan olib kelaman. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, yo'q. Ha, xo'p. Mayr, omon bo'l. Men kiyimlarimni almashtirib bo'lmasam chiqib. Xo'p. Xo'p, yaxshi bo'ldi. Mayr, yaxshi bo'l. Akam xonasida ichishlari yig'ib olsang bo'lmaydimi? To'kis tochib tashlabdi. Kel, yig'ishtirib qo'y. Xo'p, xo'p. Hozir. Mullaka, ko'rmaganingizdan keyin kim o'tirsangiz bo'lmaydimi? Hamma yoq to'zib tashabsiz. Yo'la degan kiyimlaringiz bormi? Yo'q. O'zingizni holingizni bilganingizdan keyin jim o'tiring. Jonimga ham tegib ketdi hammasi. Charchadim menam. Nima bu? Choy qaynab yotibdi-yu, o'chirib qo'ysang bo'lmaydimi gazni? Hozir, hozir. Voy, bekorchidan yonib yotaveradimi bu gaz? O'chir. Voy, hozir. Assalomu alaykum. Keldingizmi dadasi? Va alaykum assalom. Ah, keldik, keldik. Uçur. Uçur. Vay. Tinchlikmi? Tinchlik. Tinchlik. İçtiysmi? Hı? İçtim. Ne oldu? Axir, sizga ichish mumkin emas-u, sog'ligingiz ko'tarmaydi. Nega ichasiz? Yuring dadasi, xonaga kirib damingizni oling. Shahardan kelgan tekshiruvchilar nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Kelgan joylariga qaytib ketishdi. Ular ham xursand. Biz ham xursand. Ha, ularning jazosi bitta ziyofatu uchta buqani pulida. Ha.
bizi korxonadan shu paytgacha hech kim norizo bo'lib ketmagan. Hammasi yaxshi bo'pti-yu. Yaxshilikka. Qani ichkariga kirib damingizni oling dadasi. Yuragingiz og'rib qolmasin. Kiring. Choyingizni olib kiraman. Keling dadasi, keling. Ey, qoch. Og'risa og'rursan. Bas meni kimga keragim bor? Ota-onam bu dunyodan o'tib ketishdi. Bitta shikarim akam ham so'qir. Ko'z ko'rmaydi. Keling, ichkariga kiring. Keling. Mayli, bilganingizni qiling unda. Qoch. Aralashma. Ey jonimga ham tegib ketdi. Qachongacha bunaqa yashaymiz? O'zim uchun qachon yashayman, ha? Qachon yashayman? Bir umr shu. Aka, haqda yomon gapirma. Maqtiyam meni jigarim. Meni qachon o'ylaysiz, ha? Meni qachon o'ylaysiz? Men odamman axir. Har bari, şeyini kıl, hadi kremi. Har. Aytdim, neçim hatta aytdim sizge, abarıp da şengdir. Uşette yürerdiler. Kaçtan ki zerikmezdiler. Uşette birge birge, uşette bu adamlar bile uzlardılar. Yoksa gen insanlar ise kopuşuyor. Assalamu aleyküm, hake. Aleykümselam. Cigaram. Aka, mazza mazza sizga mazza. Ko'rmaysizam. Kuymaysizam. Hay endi bir kam dunyo. Hammasi joyidami? Kamchilik yo'qmi? Yo'q. Kamchilik bo'lsa ayting. Yo'q, yo'q. Hammasini do'ndiramiz, ha? Hop, men kiray. Mayli. Ay, xudoyim. Ey, sizni dastingizdan sinmagan idishlar qolmadi. Nima, meni dadam chinni zavodda ishlaydilarmi? A? Kechiring, kelin. Shu o'lgur choyni ichaman desangiz, damlab beraman-ku. Yo, damlab bermagan kunim bormidi? Kechiring, kelin. Bilmay qoldim. Ha? Nuqul bilmaysin dirasiz. Kechiraverib, kechiraverib, hech qaysi bir idishim qolmadi. Assalomu alaykum. Ha, tishlim. Alaykum assalom. Idishlarni sindirib qo'ydim, uka. Ha? Sindirib qo'ydilar, bilmasdan.
Kecha kosa, bugun choynak, ertaga piyola. Sinmagan idishlarim qolmadi akangiz dastidan. Har kuni shu ahvol, ko'ryapsizmi? Har kuni shu ahvol. Jonimga ham tegib ketdi. Bilmay qoldim, uka. Yo, yo, shikasi yo'q, aka. Yuring. Yuring, ichkari. Kiring. Ko'rdingizmi dadasi? Har kun shu ahvol. Akangizni tinchgina nogironlar uyiga olib borib tashlang. U yerda o'zlariga o'xshaganlar bilan ovunadi. Bir ish bilan ovora bo'lishadi. Qaytanga zerikmaydilar. Otam akangni qarovsiz qoldirma deb vasiyat qilganlar. Men shu xonadonga kelgandan beri qaradim. Tishimni oqini ko'rsatmadim. Lekin endi charchadim. Ortiq qaray olmayman. Meni ham sog'ligim o'zimga kerak. Yoshim katta bo'lgan sari asablarim charchayapti, qo'llarim qaltirab qolyapti. Asabiylashsam. Bo'ldi. Yana boshlamagin. İşten tinkini kurugan bosa, ana. Erteye kelin şursek, işin yengilleşir. Ha, kaçan kelin şuras, ha? Ta kelin çürgün isce. Benim şu akiz ahvalı götüşüp kalmasam gurgiydi. Bir sorap kurayım. Oldilardan bir o'tib ko'ring. Balkim rozi bo'larlar, ha? Aka. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Yaxshi. Siz bilan gaplashib oladigan gap bor. Tinchlikmi? Men ko'zi ojizlar jamiyat bilan gaplashdim. Siz o'zingizga o'xshaganlar tarbiyalanadigan joyga joylashtirmoqchi. Aka, meni to'g'ri tushuning. Men kun bo'yi ishda bo'lsam, kelinim ham ro'zg'ordan, bolalar tashvishidan ortmayapti. Sizga vaqt ajratib qara olmayapti. Siz qarovsiz qolib ketyapsiz, aka. Men o'shaning uchun kuyinyapman. U yerda bo'lsa, o'z yo'shaganlar bilan suhbatlashib, zerikmasdan gaplashib o'tirasiz. Uyda bir o'zingiz zerikib o'tiribsiz. Dam olish kunlari aka o'zim borib turaman ko'rgan. Mabodo uyga kelaman desiz, uyga ham olib kelaman. Bugun tayyorgarligingizni ko'rib qo'ysangiz, ertaga ketamiz aka.
nima kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilsangiz, yetkazib oboraman. Xo'p, xo'p. O'zim tez-tez xabar olib turaman. Boringiz. Xo'p. Alo? İşxonaga yetib keling. Yana yuqoridan keldi. Ha, ular tekshirib ketgandi-yu. Abduraimov ish yaxshi ko'rilmagan deb qayta ustimizdan yozishdi. Tez yetib keling. Hisob kitobda maslahatlashadigan ishlar bor. Xo'p, xo'p, hozir yetib boraman, hozir. Tinchlikmi? Aka, shoshilib ichib qoldi. Siz ichkariga kirib turing. Men hozir. Bor, xo'p. Tez ishxonaga borib kelaman. Xo'p, keyin ketamiz. Oy, meni ham bag'rimga bir shamol tegadigan bo'pti-da. Kim? Aka, nega qaytib keldingiz? Zayniddinning ish chiqib qolibdi, kelin. Alo. Assalomu alaykum. Zayniddin Komilovning ayollari bo'lasizmi? Ha, ha. Tinchlikmi? Eringiz kasalxonamizda. Tezda yetib keling. Nima? Nima bo'ldi? Kuchli yurak yetishmovchiligi. Bo'ldi. Tushundim, xo'p. Hozir yetib boraman. Xo'p, xo'p. O'zi yaxshimi, ahvollari yaxshimi? Hozir yetib boraman. Uy. Kelin, tinchlikmi? Ha? Xuddi qo'lidan bir ish keladigan odamday so'raysiz-a. Zayniddinga biror narsa bo'ptimi, ha? Kelin. Ha, kelin. Kelin, siz misiz? Zayniddin ahvoli yaxshimi? Алло. Ой. Шурум курды, ой. Ахвол. Ахвол жуда ям оғир экан, ой. Энди нима қиламан, ой? Shifokorlar juda ham zo'riqqan. Yuragi zo'rg'a ishlayapti, deyishyapti. Donor topish kerak ekan, oyi. Qayerdan topaman, oyi? Axir bu ahmoqlik-ku. Kim yuragini berib donorlik qiladi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, boş mu kattı? Alo. Assalomu alaykum. Uzr, bezovta qilmadimmi? Haligi sizga xo'jayinimni plastik karta raqamlarini tashovdim. Mabodo ehson qiladiganlar topilsa degan umidda qo'ng'iroq qilgandim. Şunday mı? Rahmat, rahmat sizge, rahmat. Ama siz düşüredigen ihsan pulga ishonib qolmang. Balki siz aytgan pul yig'ilmasligi ham mumkin. Ehtiyotingizni qilavering. Xo'p, xo'p. Kelin, shu yerdamisiz? Shu yerdaman. Meni ukamın aldığı kasalxonaga alıp borasız mı? Mullaka, olib borganimda ham qo'lingizdan nima ham kelardi. Shu paytda siz ham tashvishni ko'paytirmang. Unda o'zim ukamın aldığı boraman. To'xtang. Ularga rahmat, mana puli. Ha, olasam. Yaxshimisiz? Ha. Xo'p. Rahmat. Ye, bo'bik, bo'bik. Qishloqda hammasi so'rab, qoloqqo'l so'rab, hammasi qoraqo'l so'rab kelishdi. Ha, shifoxonaga ham. Shifoxonaga ham borishdi hangi? Ha, ha. Yaxshi. Ye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisiz? Qolingizmi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, Allohga shukr. Salomatlik, hammasi to'g'rimi? Kelin yaxshi bo'lsin. Yaxshi, yaxshi yuribsizmi qo'shnilar? Yaxshi yuribsizlar. Qurilishni boshlab yubordingizmi deyman? Assalomu alaykum. Ha, yaxshi. Qo'llab qo'ymasak hashar pasharga bo'lsa chaqiring, chiqib yordam beramiz. Ana. Rahmat, rahmat. Yordamchi bor. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sog' bo'ling. Chiqinglar, aka. Ha, mayli, olam bunga. Xo'p. Bo'pti, bo'pti, chiqinglar. Mayli, sog' bo'linglar. Ha. Juda chiroyli qilib ichkarida uylar qurib qo'yishgan. Ya, tinib ketishmaydi, akam aka. Endi yaqinda kelin tushiraman deyaptilar-ku, o'shanga endi. Xudo xolisa to'ylarda chiqib yordam berasiz siz ham? Albatta, endi qo'shni qo'ni qo'shni qadar askatatdi onasi. Ha, ular bizni to'yimizga chiqishadi, biz ularni to'ylarga chiqamiz. Mana uyimizga ham kelib oldik. Gullarni qarang. Zobga bergan gullar ko'rdingizmi? Ha, ochilganlar esa chiroyli. Ochilibdi mana qizil, ha? Uyga kiramiz, dadasi uyga kiring. Oy, yo'q, yo'q.
Az yine taze havada oturayım, soğungan mı? Ben bu mesela bir piyala ilk çay alıp gelemene sizge. Bana dadası, içim var. Akem kurmuyordu. Ya ki, o şakın işimizden xafa bo'ldilar. Nega xafa bo'ladilar? Sovuq ekan. Men oldiga kirib chiqay. Shoshmang dadasi. Akiz uyda yo'q edilar. Tushunmadim. Qayerga ketdilar? Sizni yuragingiz ko'tara olmaydi deb xabar bermadik. Akizdan ayrılıp kaldık. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ahvolingiz yaxshimi? Rahmat. Men ahvolingizni bilay deb qo'ng'iroq qilyapman. Yuragingiz bezovta qilmayaptimi? Yo'q, bezovta qilgani yo'q. Sog'ligingizga juda e'tiborli bo'lishingiz kerak. Qon bosimingizni me'yorda ushlashga harakat qiling. Asabiylashmang. Yog'li va sho'r ovqatlarni iste'mol qilmang. Xo'p, xo'p. Tavsiyalaringizga amal qilyapman. Sizga bir savol bersam maylimi? Marhamat. Meni yuragimni qanday davolaysiz? Sizning yuragingiz deyarli ishlash funksiyasidan to'xtaganida biz yuragingizni almashtirdik. Almashtirdik. Bizning tilimizda bu transplantatsiya, ya'ni ko'chirib o'tkazish deyiladi. Sizga ham yurak ko'chirib o'tkazish operatsiyasini qildik. Sizga tez donor topildi. Donor? Menga kimning yuragini qo'ydinglar? Zaynin aka, men bemorlarimdan xabar olay, keyinroq gaplashamiz. Alo. Dadasi, bu odam edingiz? Ha. Tinchlikmi? Yaxshimisiz? Yaxshi. Kim ekan o'sha? Jonidan kechib yuragini menga bergan odam. Shunga boshim qotdi. Shunchalar hayotidan to'ygan ekan. Dadasi. O'zi sizga aytaman dedim. Hech ayta olmadim. Yuragingiz ko'tara olmaydi deb aytmay yurgandim. Sizni ko'ksingizda urib turgan yurak akangizniki. Akamni yurak. Meni ukamni oldiga olib boring deb qo'ymadilar. Kim? Shifokor bilan gaplashdim. Tahlillar to'g'ri kelib, sizga donorlik qildilar. Yuraklarni sizga berdilar dadasi. Men ahmoq ularni shuncha qiynadim. Men ahmoq. Ularni qadrlariga yetmadim. Juda ko'p xo'rladim.
hatto arzimagan idishlarimni ham ulardan qizg'andim. Lekin ular o'z jonlarini yuraklarini sizga berdilar. Bilib turib ularga azor berdim. Alloh o'zi kechirsin. Jigar baribir jigar ekan. Men shuni tushirmadim dadasi, meni kechiring. Jigarim. Akajonim. Sizga bergan azoblarimiz uchun kechiring. Bizdan rozi bo'ling akajon. Joylaringiz jannat.